Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan men Oybek Qosimov. Oxunov TV Anvar akam va shogirdim Zoirjon Sherboyev va Rustam Qosimov ham shetda. Tanlar chaning chiqib qo'yur. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Tanjonlaringiz sog'mi? Oybek ukamning ashaddiy obunachilari, aka-ukalar, opa-singillar, tanjonlaringiz sog'mi? Biznesni mazaqli o'rganib yotibsizlarmi? Bu tomonda mana Zoir Sherboyev ukamizni ashaddiy obunachilari turibdi. Yaxshimisizlar, tanjonlaringiz sog'mi? Charchamay, tolmay yuribsizlarmi? Ilohim bizni ko'rib turgan ko'zdan hech qachon g'am, dard ko'rmasin. Boshingiz omon bo'lsin. Zoirjon, salom alaykum. Assalomu alaykum barchaga. Uzoq yaqindan kuzatib borayotgan barcha musulmonlar. Mana bugun ustozlar bilan birga ko'rishib, enani oldilariga keldik. Xudo xolasa duolarimni olib. Videoda aytib qo'ymayman, bir surprizga o'xshash narsa bor-a. Men to'g'risini aytsam, hozir to'g'risini aytib turib, hozir bizda do'stimiz mazasi qochib qoladi, shuni ko'rgani ketyapmiz. Shuning uchun ham to'plandik. Anvar akam oldiga kelgandik. Anvar akam oldiga kelsa, bitta xola bor ekan, necha yoshda? 90 yoshdaman. 90 yoshli bitta ona bor ekan, xolani duosini olib, xudo xolasa hozir yo'lga chiqamiz. Xola haqida ham aytib berasiz. Endi ha. Bu xolamiz mana 2 yildirki shu onaxonadan xabar olib, duolarini olib turamiz. O'zingiz bilasizlar, shu keksalarda bir duosini olish kerak. Shu kam ta'minlangan, endi omillikka xalqdan yordam so'ramagan bitta o'g'illar bilan yashaydi. Mana kecha kim ko'rgan bo'lsa, Oxunov kanalida uchrashuv bo'ldi. Kelin ko'rdi, uchrashuv qildik. Kecha. Endi xudo xolasa tez kunlarda bu yangi haftalarga to'yni belgilaymiz, kunini aniq belgilaymiz. Yana xonga mana shunaqa chiroyli uy solindi, bir xonali. Pena blogdan chiroyli qilib. Endi bundan bag'di hayotda bir mazza qilib yashasin deb, mana obunachilar bilan birga aytmasdi, chiroyli uy solindi. Endi hozir kuyov bilan uylaydigan bo'lsak, bir xonaga tiqilib qoladi. Endi u tomonda. Endi mehmon kelsa o'tiradigan joy yo'q. O'shinga mana shu bitta solik, u tomonda kelin kuyov spalnisi bo'ladigan bo'lsa, bu tomonda mehmonlar kuzasi bo'laveradi. Ikki azizlar, biz Namangan Chust shahriga qarab yo'l olamiz. Ko'pchilik taniydi. Ha? Bir ukamiz bor. Mana anchadan beri shu bemor, o'zingiz bilasiz, bemorlardan xabar olish eng katta savob. Bizning hamkasbimiz. Yani kimlardir bilib turibdi kimligini ham. Bu ukamiz juda ko'pchilikka yordam qilgan. Shu mani yo'nalishimda yurib, ko'p bemorlarga qo'ldan kelgancha yordam qilgan inson. Endi hozir yaxshi insonlarning duosiga muhtoj. Chunki xalqdan yordam so'ragan yo'q. Faqat sizlardan bir iltimos, duo qilib turinglar, hech kim kasal bo'lmasin. Bir inson kasal bo'lsa, hech narsa yoqmaydi. Mana shunaqa qilib tomosha qilib o'tirgilar ham kelmaydi. Bu haqiqat bu. O'shuning uchun birinchi o'rinda sog'lig'iga qaranglar. Inson shu dunyoga keldiki, dunyoda bir o'zidan bir yaxshi narsa qoldirgisi keladi. Mana Oybekjon ukamiz ham uzoqdan gapirish kerak yo'q, mana biznes sizlarga o'rgatyapti. Mana o'zim ham qiziqib ko'raman har zamonda bu biznesga bir urib yubormaymikan, blogerlikka tashlaymikan deb o'zim ham har zamonda o'ylab qolaman, lekin menga o'xshagan insonlar ham kerak ekan. Aka, siz ko'pchilik kim tanimasa, Anvar akam o'xon yo'nalishi to'g'risini aytsam, faqat ehson bilan shug'ullananlar. O'zi siz ashu ishingiz ham ashu ishni qilib yursangiz bo'ldi aka, daromad o'zi bandan ko'ra 10 barobar ko'p olyapsiz to'g'ri. Yo'q, yo'q. Hozir obunachilar soni nechi bo'ldi? Bekitib qo'ydim. Ochamiz. 500 mingga yaqinlashib qoldi. Mana men Anvar aka bilan tanishganimda meni obunachim 140 000, 150 000 edi. Anvar akamda 30 mingdan 35 000 edi. Hozir Anvar akamda 500 mingdan o'tdi, men 200 mingdan qolib ketdim aka. Ha. Shu sizlarga o'xshab ko'proq yaxshilik qilish kerak, lekin menda yo'nalish biznes. Yaxshi kanal, Anvar akamga qo'shilinglar. Bu Zoirda ham bor shu tema, mavzu. Orada mashina nima qilardi, hozir o'sha odamlarga yordam berish mavzusida. Endi duoda ishlatadigan xalqni duosini olib yuribdi. Duo olib yuradigan odamlar emas, ko'ryapsizlar. O'zim aytdim deb ko'ryapsizlarmi? Bittalar bo'ladi-yu. Yaltilab turadi, o'shunaqalar bor bu odamlarda. Azza bo'lmasam, sizlar haqlaringiz chiroq duo qildiraman, hozir 90 yoshli enamiz oldiga kiramiz. Duoni olamiz, kimlar yo'lga chiqamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum.
Allah'a şükür. İlahi amin. Allah tişlik ameli, tansaheli, tümen bayılığını versin. Hemeni topkeni tüge, yakşı günge nasip etsin. Elimize köz teymesin, suk teymesin. Hemeler sağ olsun, selamet olsun. Allah'a güven. Hoş kimseler, aziz mehmaller. Ülkelerim. Oybek Kasimov. Ya ülkelere. Ya Zahircan. Şurada ismi ne? Halise oğluyuzu. Ben ötken hafta geldim ki o. İsleriz mi? Kuruş kendim ötken. Ne bileyim ki yapıyoruz. Ülkelerimizden bir gelip ayıttık ki hazır sizce. Ülkelerimiz hemen bağırıp şu an. Bay ülkemize bağırıp haber hap gelirdi yine. Bu şenge şu bemoller gelip. Kole vesemen şu ülke insan karar tuttu. Dua talep insanlarım var. Bu sahip burada yürgen insanlarım var. Şu ana vatandan, yurada, ailesinden yurada yürgen insanlar var. Şunların hakkında bir çırak dua kısır. Biz hem çırağıyla bağırıp gelirdi kendi. İlahi amin. Yolu ravan basın, müşkilin azan basın, hazreti ravan basın. O şey bimarga Allah şifa versin. Pencağını sağ basın, yüzü yara basın. Ey perverdikar, o şey perverdimizde, o şey şifa verdi. Rabbim Allah ver. Ali mahkemen de kıl. Kırıp kırıp ver. Ağzı gösol. Bu oğullarızın ayet koyun şunu alıp, ayet içeri bunları. Ama sözün içi, sözün var o aşk yapkın sende var. O sana kırıp kırıp terekeye, tavukka. Ne kırıp kırıp su çıkardı. Suunu o şey bir malda aldı ya koyup, sen ene yutardı. O şey yakşı bolardı. İnekin övü olmazsa, ne mi? Doğrunu tutumuna içerdi. Kesin uzun meşete yattım. Kımılamadım, kımılagım kimmedi. Aşına kılıp onu bulamı geldim. Yat yaralı menge, sözeden kırı bir balam dedim, kıp yedim. Yedim. Ondan gidin doğrunu tutumuna içtim. Bir tabakalı kedi sütü içtim gece. Yine o bana bir gün Allah'a şükür onda kılıp oturup ben bulam. Rahmat, kolay tanjani sağ olasın ilahim. Yine, hani dua yüzü vardı ki kölde, çölde, rolde. Ulan rol diyorlardı ki insanlar da. İlahi umin, Allah. Allah, uzun tinçlik, umali, tansaheli, tümen boylu vergin. Çölde, külde, rolde, kayarda yürüp, kayarda tursa, sağ olsun, selamet olsun. Ut velasından, su velasından, kuruk tövmetten, kazey mağallakıdan. Künüden tünüden uzun pena eyle Rabbim Allah. Allah Hüdaya bir kattan bir sikas olsun. El yurtumuz tınç olsun. Topkalları tüylerge yakşı günge nasip etsin. Elimizge köz temi, su temi, sağ olup selamet olsun. Hemmeleri bu min. Allah ekber. Tüyler olsun yine. Hüda kalırsa. Köyde o şey yap, billi oynayalım ben şiddet. Sahnada. Siz utanmadan gelesin, ben butanmadan bu arama oynayalım, bu da kalasın. Bu da. Maylarızda silahlarım olsun, heyleşemiz. Barçan töyle getirsen, bu da kalasın. Okum tu genelde, yayın haptaki töyü buladın. Töyü gile gel. Otur. Abdümelik, ben şimdi kömüze op koyayım. Op koyayım, şimdi kömüze. O da bana Ayet-i Bering'in de hani şehriz vardı ki, kuşkız vardı. Haa, doğru. Rasamımız o vardı. Haa, o değil mi? Hatta kuşkız Ayet-i Bering'in de. Hani Pargona'dan gelin eyvallahçı. Haa, olur abi. Ne miydi? Olma Bergi. Olma Bergi. Ya. Gözümü bu egen. Ya. Bu dedi o Bergen'de. Ha. Ne miydi? Ha. Ertegen mantı. Mene buğdayımı taşılam koy. Yavmaz. Ana gözümü boya geldim. Haydar diski o. Ona hakkı da giden beni. Ona hakkı da o şey olma belki de. Ha o şey ayet miydi? Doğru hakkında ne? Estağfurullah. Karı sana ben doğru geldim. Estağfurullah. Olma berkeğin aparman, olma berkeğin aparman,
ona jonim izlab topaman ona olma baki na formol ona san bog'i bostonim san ona san guli guzorim san ona mehribonim onam g'amgizorim betlarimni qizil qilgan onam tillarimni gavhar qilgan ona jonim yuzlarimni chiroyli qilgan onam Allah, ko'zlarimni bunday qilgan ona jonim, mehribonim, intizorim ona jonim. Ona di mehribon yo'q, ota di g'amgizor yo'q. Onam mehribonim, onam gulzorim. Bog'larda pishgan gilosim, yashillardan menga qolgan mirosim ona jonim, mehribonim, intizorim ona jonim. Alloh joylari jannatda bo'lsin, oxirati obod bo'lsin. Qorong'ulari keng bo'lsin. Hidaganlar gul o'ynaganlari hur bo'lib, qiyomatga o'tilganini bilmay yotsin. Alloh akbar. Ona shuda. 90 kirganda ona deydi. Mayli ona. Yaxshi o'tiring. Bo'pti. Ayting o'z kanalingizda mana shogirdlaringizdan bittasi Jahongir Toshmatov. Biz o'sha aviabilet bilan shug'ullanamiz o'zi Moskvada bo'lgan paytimiz. O'sha paytda xabarlarim bor, reyslar ko'p yo'q edi. Ko'p odam aldanib qolgani sababli odamlar yordam berish maqsadida ochilgan edi. Endi hozirgi paytda kelib, bilasizlar, yo'llar ancha yaxshilanib ketganligi sababli shu odamlarga ya'ni yordam berish uchun ustozga qo'shildik. Xudo xolasa qo'llab turasizlar. Reyslar haqida ham qisqacha gapiring. Reyslar haqida oddiy reyslar hozir u yoqqa kelishlar umuman muammosiz. Ko'pchilik o'sh ko'chyapti. O'sh umuman arzon 50% bor O'zbekistonga qaraganda. Bu yoqdan ketishlar shartnoma asosida bo'lyapti. Bemalol murojaat qilib, o'sha migratsiya tashkilotida tashqi ishlar migratsiyasiga ro'yxatda o'tib, ish tanlashlariga imkon bor. 15 ta 20 ta yaqin firmalar bor, katta holdinglar. O'zlaringizga to'g'ri keladigan ish bo'lsa, bemalol registratsiyadan o'tib ketishlaring mumkin bo'ladi. Agar yordam kerak bo'lsa, bemalol menga murojaat qilsangiz, biz Jahongir Toshmatov kanaliga o'tib, telefon nomlarimiz, kontaktlarimiz bor. Albatta, hammaga amaliy yordam beramiz qo'ldan kelgancha. Oybek Qosimovdan biz qachon ketamiz? Prosta mustaqil ishga emas-ku. Agar hozir ketaman desalaring, shu oyda oxiriga biz to'g'rilab chiqib yuborishimiz mumkin. Yo'q, sochim hozir mana ko'pchilik ketaman deyapti, keta olmayapti-da. Shartnoma asosida hozir rabota deb xabarlaring bor, 1300-1400 dollardan reklama qilishyapti, hamma tarmoqlarida chiqqan. Nimaga men reklama qilmayapman bu narsani? Bu narsa misol uchun bitta firmaga 200 ta odam kerak bo'lsa, shartnoma asosida borasizlar u yoqqa. Borganlaringdan keyin o'sha firma roziligini bersa sizga o'z ishingizga o'tib ketishga, ya'ni sizga qilingan rasxatlar qoplab beriladigan bo'lsa, o'z ishingizga o'tib ketishingiz mumkin. Shunday holatda bu hozir reklama qilib olsak, misol uchun butun O'zbekiston telefon qilib tashlaydi-da. Men o'zim ishimga ketaman. Unaqa joylar ko'p bo'lmaydi. 5 ta 6 ta bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozirdan aytib o'taman, aldanib qolmanglar. Hozir reklama qilishyapti. Unaqa joylar bitta samolyot butun odam o'zini ishiga o'tib ketolmaydi. Misol uchun strokaga 150 ta odam kerak bo'lsa, bitta samolyot 200 ta odam sig'adigan bo'lsa, o'sha 50 ta odamni shunaqa bir yo'llarni qilib olib ketsa bo'ladi. Bittasi mana telefon qildi, aka dedi, man dedi Rossiyaga dedi, bittasi bilan gaplashyapman dedi, bordim deyapti. Rossiyaga man kirib qabul qilmadi deyapti, man Hindiston aniqiga Turkiyaga uchib ketdim deyapti. Hozir man Turkiyada aeroportda o'tiribman deyapti. Turkiyadan hozir man dedi Chechenga uchishimga Chechenga kirsa bo'lar ekan deydi. Man aytdim, man bilmayman dedim, chunki men O'zbekistondaman dedim-da. O'zbekiston fuqarolari hozir Istanbuldan uchasizmi yoki bo'lmasam mana Ukrainadan uchasizmi to'g'ri Moskvaga kirgizmaydi. Rossiyani boshqa regionlariga ham Sankt-Peterburgmi, Novosibirskmi farqi yo'q. Bitta yo'li mana bilasizlar, neyligal bo'lib hamma Belarus orqali boryapti. U ham o'sha Belarusdagi samolyotda borasizlar, u yog'iga aviatsiya yo'llari bilan mashinada o'tib ketiladi. Ko'pchilik telefon qilib o'zimdan ham so'raydi, bolalarga, ayollarga osonmi, yo'qmi deb. Bularga aviatsiya yo'llari bilan menimcha hamma biladi, qiyinchiliklar bor. Ayniqsa yosh bolalarga to'g'ri yo'l bilan borgan yaxshi. Ko'p odam so'raydi, Oybekka qaysi biznes qilsam bo'ladi? Qaysi biznesni qaysimiz zo'r uchib ketadi? Jahongir ham qo'shilganda menda bitta narsa bor. Biznes qilishni emas, o'zingizni yoqtirgan, bilgan ishingiz bilan shug'ullanishga harakat qiling. O'sha odamlarga foyda tegadigan ish bo'lsinki, o'zi ishingiz yurishaveradi. Mana ba'di ham yo'nalishi, mana shu aviakassani, mana shu bilet-miletlarni yaxshi bilgan uchun hozir ham orada kuzatib boraman. Ish qilib
3 mohchi bo'lsanglar ham, ketmoqchi bo'lsanglar ham, mana shu bolani kanal orqali ishlaring, bit chiqsa, ishlaring bitadi ana, to'g'risi. Uchalmay qolsanglar ham uchar ekan xullas. Moskvada ham kassamiz bor, endi bu yoqda ham kassamiz. Endi o'sha paytda ko'pchilik aldanib qolgan. Biz o'zi kanal ochish anaqamiz yo'q edi, bitta otaxon kelgan edi o'sha paytda. Aldanib qolgan ekan. U paytda karantin bo'lgan, hech kim pul topolmagan. Ishlar bekiq bo'lgan, xabarlaring bo'lsa, o'sha bor puliga bilet olgan, lekin uch ketmagan. O'sha reysda, именно o'sha reysda butun samolyotdagi odam aldanib qolganligi uchun bir o'zimga motivatsiya berib, shu Oybek akani oldin kuzatib borardim. Bitta telefon qilganman, shu anaqalarni o'rgating menga deb. Agam sog' bo'lsinlar, o'rgatganlar. Bugun nasib qilgan ekan. O'shanda men faqat telefonda ko'rishardik. Onlayn shogirdlarim bilan o'qiyman deb ko'rdim. Bugun rasmiy qilgan ekan. Mana oldin ko'rishmaganman yuzma-yuz. Mana bugun ko'rishdik, to'g'rimi? To'g'ri. Bugun ko'rishdik. Faqat onlayn dedik, mana dolar inshaalloh o'qlanga nasib qildi. Xudo xolasa. Allohga shukr etsak. Endi Namanga shu shahar yo'l olyapsiz. Bo'ldi. Yana oldiga kirib, duo olib o'tkazib, tinlagan ishlarni ko'rib, ish bo'lsa Abdumalik aro tandirni qilish kerak. Abi yo yordam qiladi. Hatto tog'a bor. Tandir qo'yishga boshqaga. Biz tandirchi bas-ku. Uni qo'yish beraveramiz. Pasovni o'tiraveramiz. Ha, bo'laveradi. Baylasdan bo'lsa, endi haqiqatdan xayrlashib, yana ketamiz. Ketamiz. Sog' bo'linglar. Mana, sog' bo'linglar, yaxshi bo'linglar.